Assalomu alaykum, hurmatli panachilar. Hammalarga xayrli kun. Xonobod shahridamiz. Xonobodda bir akamiz bor edi. Bir mashinaga ishlar bor ekan, qilinadigan ishlar. Shunga chaqiruvdi. Anchadan beri chaqiryotdi. Keldik. O'zim akamizning do'konlari bor, hozir ko'rsatib chiqamiz. İlham aka, do'koningizni reklama qilib yuboray. Ulgimay qolishingiz mumkin-da, lekin klientlar kelib qolsa. Aka, nima dedi? Endi aytmadimi, aka? Hozir tilib qolaman. Nima, o'z gaplashasizmi? Ha, yana qilib beraman, podsvetkasi yuvlasinmi deb so'rab qo'ysam bo'ladi, Ilham aka? Mana. Ilham aka. Simlar ham bor ekan, aka, yaxshi, o'zingizda. Dağlısı maşına indik ilerken bizi güzel devam ettiler. Dağlısı tez orada kalın işlerdi, video kılıp çıkaramız.